Assalomu alaykum, aziz do'stlar, bizani doimiy kuzatuvchi qadrdonlar, yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Mana Hazorasp elinden ming otliqlar yurtidan yana ukamiz Boburbek kelgan ekan, ya'ni Boburbek Rustamiy. Ama bir akaxonim do'stimiz bor, shu 5-6 san'atkori, shu Alloh yo'lida shu sovg'a qilaman deb bizlarga заказ qilgan edi. Bu nechanchisi edi bu? To'rtinchisi ava. To'rtinchi tarbitni, beshinchi ham bitadi, xudo xohlasa. Ama shu tarbitni amaqa kelgan ekan ya Boburbek ukamiz. Va ajoyib chiqdi tarni, xudo xohlasa. Nasib etsin, ulug' ulug' ustozlar yo'lini bersin. Tabriklaymiz yangi tarlar bilan. Elni xizmatida charchamay chalib yuraverasiz. Assalomu alaykum hammaga. Mana, xudo xohlasa, Eshon buvaning kolleksiyasidan, ijod mahsulotidan yana bir ajoyib torni bizga nasib etibdi, xudo xohlasa. Buni ham bir qadrdonimiz, bir og'amizning подарка lari bu. Alloh rozi bo'lsin, şöyle ismlarimizdan. Ama bir yere aytmabmisizlar. Laqab ettirmadilar, nima dedilar? Umurbek Annayobdan da Umurbek do'stimizdan ishlarini omad, Alloh hammaga qo'llab tursin. Hammamizni, ilohim. Ham og'amiz, ham qarindoshimiz bo'ladi. Ham bir ikkilar tashlagan vaqti kommentariyda bir xil etib qo'yasiz, bunday etib debdida. Bunda oltisi bir xil bo'lishi kerak ekan sababi. Masalan, man boshqalarni bir o'zgartirsam, keyin ular xafa bo'lishi mumkin. Shuning uchun talab shunday edi. Shu o'xshashda sal endi u yer bu yerimda har xil vaqtda keladida ilhom. Shu vaqti yasaymizda buni, o'tirib gullarni. Lekin почти bir xil emas. Zo'r, zo'r, Eshon buva, qo'llaringiz dard ko'rmasin, sog' bo'lasiz. Endi bir lozim topsangiz, shu mana volidami kichkina sovg'alar boradi Eshon buva. Halak bo'lib shart. Endi bu niyat etganlar buni, Eshon buva. Yaxshi. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Qo'llaringizga shular. Yaxshilikka buyursin. Ilohim. Shu torlar yalan to'ylarni chalib tursin, ilohim. Ulug' ulug' ustozlarni yo'lini bersin, kasbkorlarni Allohimiz baraka bersin. Hamma vaqt elimizni arkasi bo'lib, ustozlarni izdoshi bo'lib yurib, Alloh nasib qilsin. Amin. Allohu akbar. Xudo suygan bandasi.